Marg'ilonda turib, butun O'zbekiston bo'ylab навес qilib berasizlarmi degan kommentariyamiz bor. Biz o'zi O'zbekiston bo'ylab xizmatimiz bor. Полностью O'zbekiston bo'ylab навес larimizni установка qilamiz. Biz o'zi asosan Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahrida joylashgan. O'zimiz ishxonamiz, lokatsiyamiz Farg'ona. Qoraqalpog'istongacha bemalol заказ qilsangiz, установка qilib beramiz. Xo'p, narxini ichiga hamma доставка lari, ovora установка qilishlarimiz hammasi kiradi. Necha pulga kelishgan bo'lsa, necha puldan kvadratini kelishgan bo'lsa, xudo xohlasa, o'sha summani ichida bo'ladi. Endi misol uchun, necha puldan bir xilda emasmi deyilgan savol bo'ladigan bo'lsa, dizayni har xil, qalin yupqaligi, katta gabaritli holatlar bo'ladigan bo'lsa, kvadratida tushishi mumkin, oshishi mumkin. Shu uchun shu gapni aytib o'tib ketdim. O'zi narxini ichiga доставка lar, hamma narsasi kiradi. O'zi O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Endi qo'shni davlatlar, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istondan ham заказ qilsak bo'ladimi sizlarga degan ko'p qo'ng'iroqlar WhatsAppdan, Telegramdan bo'lgan. Biz qilib beramiz. Xudo xohlasa, faqat qo'shni davlatlarga доставка sini kelishilgan holatda bo'ladi. Inshaalloh. Качество si, materiallari, hamma narsasi, xudo xohlasa, zo'r. Sizni vaqtingizni ham olmaymiz, расход ingizni ham olmaymiz. Uyda bizga qarab berishingiz ham shart emas. Biz o'zimiz ishxonamizga materiallarni olib kelamiz. Sizni joyingizga индивидуальный tayyorlab, olib, установка larini xonadoningizda 100 kvadratli holat bo'ladigan bo'lsa, 2 kun, 2,5 kunda установка sini qilib beramiz. Agar 50 kvadratli bo'lsa, 1 kun, 1,5 kun vaqt ketadi. Shu vaqtda установка qilib beramiz. Agar sizga ham, xudo xohlasa, shunaqa tez muddatda и sifatli, качество zo'r, materiallari bomba, hamma materiallari, hamma расход lari, доставка lari ichida навес qildirmoqchi bo'lsangiz, mana shu nomerlarga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumot beramiz. Заказ qilsangiz, sizga ham qilib beramiz. Salomat bo'lasizlar.